Nima desam bo'ladi, elga, xalqimga xizmat qiladigan shu san'atkor bo'lmoqchiman. Молодец. San'at va madaniyatga topshirmoqchiman. Eson maktabimni bitirib olsam, shu bilan san'atdan ketmoqchiman. Shu yoqyapti, Ha, shu shu narsa. yoqadi menga. Xo'p, bu ham doirachilik. Agar san'atkor bo'lmasam ham, doirachi bo'laman. U ham san'at baribir, doirachilik. Kim doirachi? Man. A, doira. Hobbiyim, ha, hobbiyim doirachilik. Qanaqa chalish? Oddiymi yo prям mazaxmi? Zo'rmi? Professional. Doirangiz yo'q, Zo'r lekin chaladi. oldingizda. Yo'q, hozir yo'q. Gitarani ana rafasida ham chalsa, rafa bilmaydi, o'shanisida ham bitta eshitib Yo'q, ko'rsak. undan chololmayman gitarani. Anaqada, stolda chala olasizmi? Mhm. Yallana yorim, yallona, yallonlashaylik. To'rttami, beshta bo'lib olishib, diydorlashaylik. Suhbat nima gapda yo diydorlashaylik, bolajonlarni tabriklab xursand bo'laylik. Любой narsani chalaveraman. Gap yo'q, sal katta bo'lsangiz, freestyle kelsangiz bo'lar ekan.